aziz do'stlar hozirgi kundagi global muammo bo'layotgan ushbu koronavirus oqibatidan emas aslida gunohlarimiz oqibatidan qo'rqaylik bu allohning bizga bergan bir sinovidir balki gunohlarimizga berilgandir jazo qanchadan qancha namozlar bo'ldiku qazo gunohlardan larzaga keldi osmonu fazo virusdan emas Allohdan qo'rqing kimgadir jazodir kimgadir sinov Alloh istasa kuydirmas hattoki olov bu ofat ham ibodatga bir chorlov virusdan emas Allohdan qo'rqing qo'rqmasdan hatto faxshi va zinodan yiroqlashganlar qancha hatto taqvodan barini ko'rib turguvchi bor samodan virusdan emas allohdan qo'rqing bu ofatga ayblamang faqat xitoyni yuzida dog'i bo'lgani kabi hattoki oyni barchamizni gunohlarimiz teng nochor va boyni virusdan emas ollohdan qo'rqing joningizni olar balki fahshda yurganda yuragingiz oxiriga bor urganda nima deysiz robbim qarshisida turganda virusdan emas allohdan qo'rqing oqizganlar qancha yetim ko'z yoshini yeganlar qancha o'zganing oshini tavba qilmay keltirdik olloh g'ashini virusdan emas Allohdan qo'rqing bu darddan bo'lmoqchi bo'lsangiz xolos shayton makriga siz uchmang iltimos taqvoni egningizga qiling siz libos virusdan emas Allohdan qo'rqing ibodat qilib chetda qolmang robbim nazaridan oqibatin ko'rdingiz gunohlar zararidan voz keching faxsh zino baridan virusdan emas ollohdan qo'ig xafa bo'lmang yaratgan yozgan taqdiridan qochib qutula olmaysiz robbim qahridan baribir jazo olgaysiz virus tegmasa ilon zahridan virusdan emas ollohdan qo'rqing ey inson bolasi qo'rqma har qanday balodan ibodat qilib panoh so'ra olloh taolodan yeganlaring bo'lsin doim haloldan virusdan emas ollohdan qo'rqing